بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد بز الله تعالى ذا مدس رب الله تعالى باك ذاته وباك نرسله نيجين قبل قلاده حديثنا حدثنا شرخة يورياندك شنان دوامي تامس alloh taolo faqatgina pok narsalarni qabul qiladi pok e'tiqodlarni qabul qiladi pok so'zlarni pok amallarni qabul qiladi pok sadaqalarni pok infoq ehsonlarni qabul qiladi xuddiki betahorat odamni namozini alloh taolo qabul qilmagandek harom yo'l orqali topilgan moldan qilingan ehsonni ham alloh taolo qabul qilmaydi xuddiki bu harom yo'l orqali sadaqa qilish bir yetimni molini zulm yo'li bilan tortib qo'yib uni miskinga sadaqa qilgan kishiga o'xshaydi miskinga sadaqa qilish yaxshi boshidan bosh baş shu yetimdan molni olma edi yetimdan molni tortib qo'yish o'zi qancha katta gunoh endi uni miskinga berishni nima yaxshiligi bor endi yetimdan molni zulman tortib olib shuni singari bir odam harom yo'l orqali mol topib uni info ehson qilishi bu mana shu narsalarni tushunmaslikdan ba'zilar harom yo'l bilan odamlarni qaqshatib pullarni olib zulm yo'li bilan ularni mol dunyolarini oladida keyin o'zicha bir miskinlarga rahm qilib yaxshilik qiladi hasan mana shu haqida aytdilarki ey miskinga rahmi kelib sadaqa beruvchi odam sen zulm yo'li bilan pullarini tortib qo'yayotgan odamlarga rahm qilgin sen boshidan bosh shulardan pulini olib qo'yma mana shunga rahm qil zulm yo'li orqali pullarini olib tortib qo'yayotgan odamlaringga rahm qil birinchi u pulni olgandan keyin miskinga rahm qilib sadaqa berishdan ko'ra mana bu qilingan yaxshiliklarni alloh taolo qabul qilmaydi insonni qalbi pok toyib bo'lsa tiliga va a'zolariga ham mana bu pokizalik chiqib to'lib toshib turar ekan ibn aytganlarki nopok qalb egasidan nopokliklar tiliga va butun a'zolariga to'lib toshib chiqib turadi degan insonni qalbi hat agar nopok bo'lsa insonni tashqi ko'rinishi qilayotgan amallari xatti harakatlar hatto tilidan ana shu zahar nopokliklar otilib to'lib toshib chiqib turari ekan agar insonni qalbi pok bo'lsa toyib bo'lsa qalbi salohiyatli bo'lsa butun a'zolari salohiyatli butun a'zolari pok bo'lib amallari xatti harakatlari hatto tilidan chiqayotgan gaplari ham pokiza bo'ladi shuni bilingki pokiza narsa bilan hobis jirkanch iflos narsalar hech qachon barobar bo'lmaydi agarchi jirkanch iflos narsalarni voqeda ko'p ekanligini ko'rib tursangizda insonni qilayotgan amallari yo pokiza bo'ladi yoki hobis bo'ladi bundan boshqa narsa emas hobislik bu faqatgina amallarda emas balki e'tiqodda ham bo'ladi masalan bidiyatchilarni e'tiqodlari nopok e'tiqod hisoblanadi kofirlarni e'tiqodlari munofiqlarniki nopok e'tiqodlar hisoblanadi hobis degan narsani ichiga nopok e'tiqodlar kiradi nopok amallar nopok so'zlar nopok ishlar kirib ketadi buni ichiga alloh taolo ayting ey muhammad sollallohu alayhi vasallam nopok hobis narsa bilan pokiza toyyib narsa barobar bo'lmaydi garchi sizni hobisni ko'pligi ajablantirsada shuning uchun ham pokiza narsa bilan hobis narsa hech qachon barobar bo'lmaydi hatto odamlarni ichida pokizalikka harakat qilgan pokizalikka da'vat qilgan chaqirgan odamlar g'arib bo'lib qoladi qolarekan juda judayam urchib ketganidan ko'payib ketganidan hatto toyib bo'lgan odam toyiblikka harakat qilgan toyiblikka da'vat qilgan kishilar ularni ichida bir g'arib kavmi, bo'lib qoladi kan mana masalan lut alayhissalomni qavmi judayam nopok bo'lib hobis bo'lganliklaridan lut alayhissalom toyib bo'lganliklaridan lut alayhissalomni toyib ekanligi ularni ichida g'aroyib sanaldi hatto ular bu lutni qishlog'ingizdan chiqarib yuboringlar chunki ular pokizalikka intilayotgan harakat qilayotgan odamlar dean qarang pokiza bo'lish atrofni hobis bosib ketganidan hatto ayb bo'lib qolyapti hozirgi kunda ham mana shu holatni ko'rasiz inson ollohni mana bu toyib pokiza shariatiga amal qilmoqchi bo'lsa ayollar o'zlarini satr avrat qilib nomahramlarga o'zlarini ko'rsatmasdan o'zini hijob ostiga olsa nomahramlar bilan aralashib yurmaslikka harakat qilsa ulardan qochsa pokiza bo'lishga intilgani sari odamlarni ichida g'ariblashib boraveradi har xil atrofdagilardan masxara gaplar mazax qilishlar kulgular odamlarni ichida ajralib qolayotganini ko'rasiz yoki o'zini haromdan zinodan faxsh narsalardan inson o'zini olib qochib pokiza yurishga harakat qilayotgan insonlar jamiyatda hobis bosib ketgan jamiyatni ichida ular ajralib kulgularga qolib g'arib bo'lganligini ko'rasiz mana bu narsalar fitratni o'zgarib ketganligidan fitratlar teskari bo'lib qolganligidan alomatdir aslida o'zi pokizalik bu insonni fitratida bor edi har bir aql egasi har bir sog'lom fitrat egasi bu narsani oddiy qabul qilish kerak edi aslida bunga intilish ham kerak edi lekin nopoklik urchib ketganidan g'aroyib sanaladigan bo'ldimi demak bilingki bu tarozilar almashib ketganligidan alomat alloh taolo aytadiki ko'rmaysizmi olloh taolo pokiza kalimani qanday zarbul masal qilganligini u xuddiki pokiza daraxtga o'xshaydi daraxtga nima jihatdan o'xshaydi uning asli yerda mustahkam va uning shoxi osmondadir toyyib kalima ham xuddi shunday bo'ladi insonni qalbida mustahkam o'rnashgan e'tiqoddan kelib chiqadi samarasi butun odamlarga yaxshiliklar yetib boradi xuddiki qarang daraxtga daraxtgai uni hidi uni go'zalligi mevasi soyasi odamlarga hamma tomondan manfaatli bo'ladi daraxt tabiatni atrofni masalan chiroyli qilib turadi chiroy beradi atrofga insonni toyib kalimasi ham shunga o'xshaydi asli qalbida la ilaha illalloh kalimasidan mustahkam bo'lib chiqadi uni endi samarasini cheki yo'q ya'ni hamma joyga mana shu toyib kalima yetib boradi buni aksi ham shunday hobis kalimaning misoli hobis daraxtga o'xshaydi yer yuzidan qo'porib olingan daraxtga o'xshaydi ya'ni tomiri yer yuzidan qo'porib sug'urib tashlangan qaror uni bir joyda o'rnashib qonim topadigan qarori bo'lmaydi alloh taoloni huzuriga faqatgina pokiza kalimalar ko'tariladi ya'ni allohni zikri qur'on tilovat qilish duo qilish tasbeh takbirlar pokiza kalimalargina ko'tariladi hatto alloh taolo mo'minlarni pokiza toyyib deb sifatlagan alloh taolo aytganki mo'minlarni farishtalar pokiza hollarida vafot toptiradilar ularga aytadilarki sizlarga salomatlik bo'lsin jannatga qilgan amallaringiz tufayli kiringiz deyishadi mo'minlarni sifatini pokiza hollarda deb aytilyapti nimadan pokiza hollarda shirkdan pokiza hollarda mujohid aytganlarki ularni fe'llari ularni ishlari ham so'zlari ham pokizadir deganlar gapirsa pokiza so'zlarni so'zlaydilar amal qilsa pokiza amallarni qiladilar va yana uning ma'nosida boshqacha gaplar ham aytilganki mo'minlarni vafot topishlari juda ham oson pok holatda sodir bo'ladi deyilgan ya'ni mo'minlar juda ham oson holatda jon taslim qiladi deyilgan ma'nosida o'zi mo'min kishiga o'lim hozir bo'lganda farishtalar aytadikan ey pokiza jasaddagi pokiza nafs chiqqin deydi farishtalar qarang pokiza jasaddagi pokiza nafs deb mo'min odamga xitob qilinyapti mo'min odamni nafsi joni ham toyib bo'ladi mo'min odam vafot topayotgan paytda farishtalar ularga salom berib jannatlar bilan xushxabar beradi aytishadikialbatta robbimiz olloh deb so'ng dinda istiqomatda to'g'ri turgan kishilarga farishtalar ular jon taslim qilayotgan paytlarida nozil bo'lib osmondan tushishadi farishtalar aytadilarki qo'rqmanglar xafa bo'lmanglar sizlarga va'da qilingan jannat bilan xursand bo'linglar deb aytib turishadi qarang pokiza mo'min odam vafot topayotgan paytda shirkdan masiyatlardan pok bo'lgan holatda alloh taoloni buyruqlarini bajarib olloh qaytargan harom narsalardan qaytib pok bo'lgan mo'min kishilarni jon tassim qilayotgan paytlarini ko'ring qo'rqmanglar xafa bo'lmanglar deb farishtalar aytib turadi inson qo'rqayotgan paytda bir xavotirlanadigan holatlarda atrofda kelib shunday tasalli berib turadigan kishilarni bu aytadigan gaplari qanchalik insonga bir xotirjamlik bag'ishlaydi masalan endi farishtalar aytib turibdi qo'rqmanglar xafa bo'lmanglar oxir oqibatinglar jannat sizlarga va'da qilingan jannat bilan xursand bo'linglar deb aytib turadi mana bu narsani tasavvur qiling bu faqatgina toyyib bo'lgan mo'minlarga aytiladi hatto jannat farishtalari mo'minlarga jannatga borganda salamuna alaykum sizlarga salomatlik bo'lsin tibitumitu sizlar pokiza toyib bo'ldinglar endi mangu abadiy bo'luvchi holatda endi jannatga kiringlar deydilar qarang shu joyda ham mo'minlarga tibitum pokiza toyib bo'ldingiz deb aytiladi boshqa oyatda min kulli bab farishtalar ularga hamma eshiklardan kiradilar alaykum bima salu sabr qilganingiz tufayli sizlarga salomatlik bo'lsin va bu oxirat diyori sizlarga naqadar yaxshidir demak mo'minlarga vafot topayotgan paytlarida jannatga kirgan paytlarida xushxabar bashorat berilyapti endi ayni mana shu mo'minlarni ziddi teskarisi bo'lgan kofirlarni ahvoli nima bo'ladi toyyib bo'lmagan mana bu taqvo pokizalik sifatlari bilan sifatlanmagan kofirlarni ahvolichi ularniki qanday bo'ladi alloh taolo agar siz ko'rsangiz edi valau kofir bo'lgan kimsalarni farishtalar yuzlariga va orqalariga urib jonlarini olayotganini ko'rsangiz edi ya'ni kofirlarni farishtalar yuzlariga urar ekan ketlariga urad ekan qarang vafot topayotgan paytlarida yondiruvchi do'zax azobini totingiz deb aytadi mo'minlarga jannat bilan bashorat berilsa kofirlarga mana shunday gaplar aytiladi yondiruvchi qarang jahannamni xariq deb aytilyapti yondirib kuydirib tashlovchi azobni endi totinglar sizlar demak bu hadisda aytilyaptiki alloh Allah, taolo mo'minlarni payg'ambarlarni buyurgan narsaga buyurdi demak buyuruvchi zot faqatgina olloh alloh taolo bir narsaga buyuradi va alloh taolo bir narsadan qaytaradi va bu yerda mo'minlarni sharafini ko'tarish ham borki mo'minlarga bir xursandchilik payg'ambarlarga nimani buyurgan bo'lsa mo'minlarni ham shunga buyurdi buyruqlar va qaytariqlar hammaga tegishli umumiy faqatgina payg'ambarlarga bir xossatan o'zlariga bir qandaydir xoslangan bir narsalar bo'lmasa lekin umumiy ma'noda hammalari mana shu buyruq ostiga kirar ekan bu yerda mo'minlarni yanayham amalga shijoatlantirish borki payg'ambarlarga buyurilgan narsalar sizlarga ham buyurilyapti mana payg'ambarlar nimaga buyurildi xuddi shu narsa sizlarga ham buyurildi inson payg'ambarlarga buyurilgan narsani qilayotganligini his qilsa bu yana ham inson amallarda shijoatlanishga sabab bo'ladi siz mana bu qilmoqchi bo'lgan narsangizga payg'ambarlar ham buyurilgan demak payg'ambarlar ham mo'minlar ham alloh taolo tomonidan buyruqni qabul qilishda buyurilish jihatdan banda bo'lishda bir xil ekan ey payg'ambarlar pokiza narsalardan yenglar dedi alloh taolo mana shu joyda bir ajoyib foyda chiqadiki inson o'zi bir sifat bilan sifatlanib turgan bo'lsada unga yana mana shu narsani buyurish joiz ekan ya'ni payg'ambarlar o'zi pokiza narsalardan yeydilar hech qachon nopok narsalar yoki shubhali bo'lgan narsalarga yaqinlashmaydilar ham lekin payg'ambarlar shunday bo'lishlari bilan birga pokiza narsalardan yenglar deb yana aytilyapti yana buyruq qilinyapti demak inson taqvodor bo'lsa yoki bir omonatdor bo'lsa yoki pokiza narsalardan yesa solih amal qilsa yana mana shu buyruqni u insonga qaytadan buyurishda hech qanday zarari yo'q chunki mana shu ishda işte bardavom bo'lish yanada sobit bo'lish yanada mahkam bo'lishni anglatadi masalan sizga ki kimdir taqvodor bo'ling harom harijh narsalardan ehtiyot bo'ling solih amallarda mahkam bo'ling desa a men taqvo qilyapman solih amal qilyapman harom harij ishlardan uzoqmanku demang mana shu ishlarda yanada bardavom vafot topgunizcha bardavom bo'lishingizga bo'lgan buyruq mana bu payg'ambarlar o'zi bu sifat bilan sifatlangan lekin yana ularga aytildiki pokiza narsalardan yenglar va solih amal qilinglar pokiza narsalardan yeyish solih amal qilishga juda yam katta bog'liqligi bor inson solih amallar qilish uchun demak pokiza halol luqma yeyish kerak ekan va alloh taolo bergan mana bu rizqlarni yeb buni shukrini solih amallar qilib biz ko'rsatamiz ekan solih amal qilinglar deganda albatta solih amal bo'lishi uchun amal ixlos bilan va sunnatga muvofiq bo'lishi kerak alloh taolo mo'minlar haqida ham aytdiki ey mo'minlar sizlarga biz rizq qilib bergan narsalarni poklaridan yenglar mo'minlarga ham ayni mana shu buyruq buyurildi iymon keltirganlar deb alloh taolo nido qildi so'ng rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kishini misol tarzida keltirdilar y u uzun safar qiladi sochlari to'zgan qo'llarini osmonga ko'tarib ya robbiy ya robbiy deb duo qiladi duo ijobat bo'lish sabablari bu yerda topilyapti insonni musofir bo'lishi bir ahvolda sochlari to'zgan holatda hokisonlik bilan duo qilishi qo'llarni osmonga ko'tarish ya robbi ya robbiy deb nido qilib ollohni rob ismi bilan nido qilib chaqirib duo qilish mana bular duoni ijobat bo'lishiga sabab bo'ladi ibn ibnoaytdilarki inson qanchalik hushu bilan o'zini hokisor olib past olib duo qilsa shunchalik duosi ijobat bo'ladi chunki alloh taolo hayyun karim bo'lgan zot bir kishi alloh taologa qo'lini ko'tarib duo qiladigan bo'lsa alloh taolo bu qo'llarni quruq bo'sh holatda qaytarib yuborishdan ijobat qilmay qo'yishdan hayo qiladigan karim hayoli zotdir bu yerda mana safarni uzun qilgan deyildi hadislarda keladiki uch kishining duosi qaytarilmaydi ijobat bo'ladi deyilganda shulardan biri musofirning duosi nima uchun musofirni duosi ijobat chunki ibn qoim aytganlarki musofir nihoyatda qalbi singan o'zini past olgan o'zini past tutgan holatda bo'ladi allohga iftiqorini muhtojligini izhor qilib o'tinib yalinib yolvorib duo qiladi chunki musofir safar holatda vatanidan uzoq o'zini muhtojligini ollohga ko'rsatib turgan holati bo'ladida mana shuning uchun musofirni duosi ijobat deyilgan shuning uchun ham allohga duo qilgan paytda kishi o'tinib yalinib yolvorib o'zini muhtojligini ollohga ko'rsatib duo qilishi takror takror duo qilishi mana bu duoni ijobat bo'lishiga sabab bo'ladi va ya robbi ya robbiy deb duo qilish asarlarda keladi inson ya robbiy ya robbiy deb duo qiladigan bo'lsa alloh taolo unga labbay deb ijobat qiladi deyilgan demak bu yerda duo ijobat bo'lishiga sabablar topildi musofir bo'ldi hokisor holatda bo'ldi osmonga qo'llarini ko'tardi ya robbiy deb duo qildi ya'ni duoni ijobat bo'lishiga bu kishi aniq ishongan holatda duo qilyapti mana bu kishini duosi ijobat bo'lishi kerak aslida qarang hadislarda keladiki allohga sizlar ijobat bo'lishiga aniq ishongan holatda duo qilinglar deyilgan bilinglarki alloh taolo g'ofil beparvo bo'lgan qalbning duosini ijobat qilmaydi deyilgan inson beparvo g'ofil boshqa narsa bilan chalg'igan holatda duo qilsa ijobat bo'lmaydi bu kishida duo ijobat bo'lish sabablari topildi lekin mana shu duosini ijobat bo'lishiga bitta narsa to'sqinchilik qilyapti bitta narsa u ham bo'lsa harom narsa mana bu harom toyibni ziddida turadi qarang insonni holati toyib bo'lmasa duosi ijobat bo'lmayapti shuning uchun ham duo ijobat bo'lishi uchun inson luqmasini pokiza qilish kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam saat roziyallohu anhuga aytganlarki bu hadisni san'atida maqol bo'lganligi bilan lekin ma'nosi to'g'ri ey saat luqmangni toyib qil halol qil pokiza qil duoing ijobat bo'ladi deganlar saat so'raydida rasululloh sollallohu alayhi vassallama yo rasululloh men doim duo qilsam ijobat bo'lsin shunga nima qilishim kerak bir duo qiling shunaqa holatga kelib ki qolay deganda ey saat luqmangni toyib qil pokiza qil duoing ijobat bo'ladi deganlar mana bu faqat saatga tegishli emas hamma qiyomatgacha keladigan musulmonlar amal qilsa bo'ladigan narsa mana bu inson farz amallarda bardavom bo'lishi sunnat amal nafl amallarni doimiy qilib yurishida ham duo ijobat bo'lishiga bu sabab katta hadislarda keladi yengillik xotirjamlik holatlarida ollohni tanigin solih amallar qilgin olloh seni shiddat qiyinchilik paytlaringda taniydi hatto mana yunus alayhissalomni kit yutib yuborgandan keyin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu deb ko'p tasbeh aytganlar mana shunda alloh taolo u kishini holati haqida aytadiki falavla annahu kana minal musabbihin agar deydi, tırıl tırıl gitardı, yani u tasbih aytuvchilardan bo'lmaganda edi u baliqning qornida qayta tiriltiriladigan kungacha qolib ketardi qiyomat kunigacha qarang yunus alayhissalom mana shu balo musibat kelishidan oldin ham allohni ko'p zikr qilib yuruvchilardan bo'lgan endi alloh taolo esa u kishini boshiga musibat tushgan paytda u kishini eslab musibatdan qutqardi mana bu hadisni ma'nosiki yengillik paytlaringda ollohni eslab tanigin sen ollohni hududlarini rioya qil qiyinchilik paytlaringda olloh senga yordam beradi endi mana bu kishida esa shu sabablar topilyapti safarda hokisor hushu huzu bilan qo'llarini ko'tarib ya robbi deb duo qilyapti lekin duoni ijobat bo'lishdan man qiladigan sabablar topilyapti buni ziddida bu ham bo'lsa luqmasi harom ichimligi harom kiyimi harom harom bilan orzuqalangan mana bu narsa insonni duosini ijobat bo'lishida man qilyapti bu odamni duosi qayoqdan ham ijobat bo'lsin duoni man qiladigan sabablar bor shularning asosiy mana bu bizni hadisimizdagi harom luqma ekan harom narsani iste'mol qilish va yana duoni ijobat bo'lishini to'sadigan narsalarni biri duoda inson shoshilish rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki sizlarni biringiz modomiki shoshmas ekan duosi ijobat qilinadi qanday shoshiladi inson aytadiki duo qildim duo qildim lekin menga ijobat qilinmadi desa ketdi inson duosi ijobat bo'lmaydi shoshmaslik kerak insonni duosi ijobat bo'ladigan vaqt soati bor shu vaqt soat kelsa alloh taolo albatta beradi va gunoh bilan yoki siylay rahm aloqalarni qarindoshlik rishtalarni uzish bilan duo qilsa insonni duosi ijobat bo'lmaydi endi duoga tegishli bo'lgan ayrim odoblarni zikr qilib shu bilan darsimizni yakunlaymiz inson duo qilganda duo qilishni o'zini odoblari yani bor mana shu odoblarga inson rioya qilishi kerak bo'ladi birinchisi inson tahoratli bo'lishi tahoratli paytda duo qilish bu betahorat holatda duo qilgandan ko'ra komilroq to'g'ri duo qilsa bo'lmaydi degani emas lekin tahoratli holatda duo qilish yanada komil holat keyin qiblaga yuzlanib duo qilish qo'llarni ko'tarish allohga hamdu sanolar aytib duoni boshida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovatlar aytish mana bu ham duoni ijobat bo'lishiga sabab bo'ladi sahobalardan biri duo qilishni boshlaganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshitib turib ajila haza deganlar bu shoshildi deganlar keyin u odam kelib nega yo rasululloh nima qilishim kerak edi deganlarda sizlarni bilar duo qilganlarida ke allohga hamdu sano payg'ambarga salovat aytsin deganlar qarang ala, ala ala muhammad ala muhammad va va ali ala nabiyina muhammad deb hamdu sano salovatlar aytib qilingan duo bu mustajob ijobat bo'ladi shayxul ibn shayx alslom aytganlarki duoni boshida ham duoni o'rtasida ham duoni orta'si oxirida ham salovat bilan duo qilish kerak mana shunda ijobat bo'ladi deganlar inson allohga hamdlar aytib maqtab keyin payg'ambarimizga salovat aytib qilingan duosi bu ijobat ulamolar aytganlarki duoni boshida ham duoni oxirida ham salovat aytish kerak deganlar alloh taolo mana shunday duoni quruq qaytarmaydi deyishgan keyin yana duoni odoblaridan biri payg'ambarimiz sallallohu alayhi vaalamdakelgan jomi purmano duolar bilan duo qilish yaxshi keyin alloh taoloni ismlari va alloh taoloni sifatlari bilan duo qilishi ollohim seni go'zal ismlaring va oliy sifatlaring bilan sendan so'rayman deb duo qilish ham ijobat bo'lishiga sabab bo'ladi keyin duo qilgan paytda inson azmi qaror bilan duo qilishi kerak ollohim mana shu narsani bergin deb aniq ishonib duo qilish kerak bo'ladimi endi bu yo'qmi ijobat bo'ladimi yo'qmi debemas va mashiat bilan bog'lab qo'ymaslik kerak bu degani ollohim agar xohlasang ber xohlamasang bermay qo'yaver bersang ber deb duo qilib bo'lmaydi duo qilganda aniq azm qaror bilan duo qilinadi keyin duo qilgan paytda inson alloh taologa butun diqqat e'tiborini qaratib qalbini hozir qilib duo qilish kerak hayol parishon bo'lib bir narsalarni o'ylab tilida duo qilyapti qalbida boshqa narsani o'ylab duo qilishi bu duoni ijobat bo'lmasligiga olib boradi duo qilgan paytda duo ijobat bo'ladigan vaqtlariga to'g'ri kelgan holatda duo qilishi yana ham duosini ijobat bo'lishiga sabab bo'ladi duo ijobat bo'ladigan paytlar bor boshqa paytlarda ham ijobat bo'ladi lekin mana shu aytilgan vaqtlarda yana ham ijobat bo'lishiga bu ta'kidliroq masalan namozda inson sajda qilgan paytda allohga eng yaqin payti insoni sajdada bo'ladi keyin tunni oxirgi uchdan bir qismi qolganda tahajjudda chunki tunni oxirgi qismida alloh taolo dunyo osmoniga tushib so'raydigan bormi beraman gunohlardan istig'for so'raydigan bormi kechiraman deb turadi keyin azon bilan iqomatni oralig'ida qilingan duo la baynal degan hadis bor azon bilan iqomatni o'rtasida qilingan duo qaytarilmaydi deyilgan va yomg'ir yog'ayotgan paytda duo qilishda ham hadislarda keladi ijobat bo'ladie yomg'ir yog'ayotgan paytda keyin inson safar qilganda buni ham aytdik musofirchilikda qilingan duo ijobat bo'ladi olloh yo'lida jang paytida ikkita saf bir biriga uchrashgan yo'liqqan paytda ham qilingan duolar ijobat bo'ladi va juma kunini oxirgi soatida qilingan duo ijobat bo'ladi ba'zi ulamolar asrdan keyin shomdan oldingi vaqt deyishgan buni oxirgi soat degani mana shu paytda ko'p ko'p duo qilish kerakligii arafa kunida duo qilish hajga borganlar arafat tog'ida bormaganlar o'zini turgan joyida arafa kuni ko'p duo qilish laylatil qadrda duo qilish ro'zador kishi butun kun bo'yi duo qilishi va og'iz ochishdan oldin iftor paytida qilgan duosi ham ijobat bo'ladi bundan boshqa duo ijobat bo'lish sabablari odoblari inshaalloh bu keng mavzu bu haqida alohida dars qilsa arziydi lekin hozir bizni mana shu hadisimizga tegishli bo'lgan joyi duo ijobat bo'lish sabablari topilsa ham lekin harom bilan ozuqalanish harom luqmalardan tiyilmasligi harom bilan inson aralashib yurishi mana shuncha sabab topilishiga qaramasdan